Namangan viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi shahar va barcha tuman bo'limlari hamkorligida mehnat muhofazasi qoidalariga rioya qilishni o'rgatish va yo'riqnomadan o'tkazish bo'yicha o'quv seminari tashkil etildi. Hozir shu vaqtda seminarda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ullari joriy yilda amalga oshirishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalarga to'xtalib o'tishdi. Shundan so'ng shaxsiy tarkibga yong'in, chaqnash va boshqa favqulodda vaziyatlarni oldini olish hamda bartaraf etish jarayonida ishni to'g'ri tashkil qilish, texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilish borasida yo'riqnoma berildi. Davlatobod tumanida joylashgan 2-yong'in qutqaruv qismida 2023 yil o'quv mavsumi boshlanishidan oldin harbiy xizmatchilarga kasbiy va jangovar tayyorgarlik bo'yicha seminar mashg'uloti o'tkazilmoqda. Seminar mashg'ulot davomida 5 ta o'quv nuqtasi tashkillashtirilgan bo'lib, undan birinchisi texnik xizmat ko'rsatish, ikkinchisi profilaktika bo'yicha, uchinchisi esa sinov asbob anjomlarini sinovdan o'tkazish, to'rtinchisi esa GTX apparatlari bo'yicha ishlash bo'yicha harbiy xizmatchilarga yo'riqnomalar o'tkazilmoqda. Bundan asosiy maqsadimiz 2023 yilda harbiy xizmatchilarning jangovar va kasbiy tayyorgarliklarini oshirishdan iborat hisoblanadi. Dastlab yong'in qutqaruvchilarga chaqnash va boshqa favqulodda vaziyatlarda ishlatiladigan zarur anjomlarni sinovdan o'tkazish tartibi, yashash xonadonlari va xalq xo'jaligi maskanlarida yuzaga kelgan yong'in, chaqnash, is gazdan zaharlanish va boshqa favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlarda shaxsiy tarkib tomonidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar to'g'risida ma'lumotlar berildi. Unda har xil turdagi qo'lda yasalgan gaz, elektr uskunalari va gaz so'rg'ich hamda suvga ishlovchi shlanglar orqali gazdan foydalanmaslik lozimligi fuqarolarga tushuntirilishi, aks holda baxtsiz hodisalar kelib chiqishi mumkinligi misollar orqali ishtirokchilarga yetkazildi. Favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishda foydalanib kelinayotgan gaz va tutundan himoyalash apparatlarini taktik texnik xarakteristikasi, undan foydalanish tartibi, doimiy nazorati, tekshiruvlar o'tkazilishi hamda ularni ishlatishda mehnat muhofaza qoidalariga amal qilish tartibi aytib o'tildi. Qutqaruvchilar tomonidan maxsus anjomlardan to'g'ri foydalanish, avtotransport vositalarini ta'mirlash, ularga texnik xizmat ko'rsatish turlari, mehnat muhofaza qoidalariga amal qilish bo'yicha ham qo'shimcha yo'riqnomalar o'tkazildi. Farg'ona viloyatining So'x tumanida tizim vakillari tomonidan xonadonlarning yong'inga qarshi holati ko'zdan kechirilib, elektr va gaz uskunalari ko'rikdan o'tkazildi. Gaz moslamasida aniqlangan kamchiliklar, nosoz gaz plitalari ta'mirlanib, fuqarolarga amaliy yordam ko'rsatildi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan yaroqsiz mo'rlardan foydalanishga chek qo'yildi, nosozlar ta'mirlandi, mo'rlar sifatli tozalandi va xavfsiz holatga keltirildi. Kuzatuvlar yakuni bo'yicha jami 15 ta qoidabuzarliklar aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Jarayonlarda o'tkazilayotgan tadbirlarning maqsad va vazifalar haqida tushuntirishlar berilib, is gazning paydo bo'lish sabablari, zaharlanish alomatlari va birinchi tibbiy yordam ko'rsatish tartibi tushuntirildi. Bu borada hamkorlikda ish olib borish zarurligi, bunda fuqarolar tomonidan ham faollik talab etilishi ta'kidlandi.